shu tirikchiligim. Turaman deb. Davom ettirish niyatim yo'q unaqa. Siz aytayotgandek, kelajakda men professiya emas bu men uchun. Paketga o'rab, bir chekkada ko'rishamiz. Dorini olaman, sotaman, keyin pulini beraman. Tramadol nima? Uni nega iste'mol qilishadi? Tramadol dori vositasi o'z tarkibida OPI guruhiga mansub bo'lgan narkotiklarni saqlaydi va albatta tibbiy maqsadda qo'llanilishi shart bo'lgan dori vositasi hisoblanadi. Shifokor tavsiyasiga ko'ra bemorlarga kuchli og'riq qoldirish maqsadida beriladi. Ma'lumot uchun, Tramadol O'zbekiston Respublikasida savdosi taqiqlangan narkotik moddalar ro'yxatiga qo'shilgan va uning savdosi qonun bilan qat'iyan taqiqlangan. Bu dorini shifokor nazoratsiz o'zboshimchalik bilan iste'mol qilinsa, o'ziga nisbatan qaramlikni keltirib chiqaradi va uni iste'mol qilgan shaxs passiv giyohvandga aylanadi. Ular ham ruhan, ham jismonan ta'lanan bardam his qilishi uchun bu kabi dorini muntazam ravishda iste'mol qilishga majbur bo'lishadi. Eng yomoni, dastlab bir sutkada bitta tabletka iste'mol qilgan shaxs keyinchalik 10-15 ta, ma'lum muddatdan so'ng 50 tagacha dori iste'mol qilish darajasiga yetib boradi. Natijada inson organizmi va ruhiyatida kuchli o'zgarishlar yuz beradi. Qolaversa, bunday psixotrop moddalar me'yoridan ortiq iste'mol qilinsa, bepushtlikka ham olib boradi. Bir xil aytadiki, "Bu tabletka-ku" deydi. Bu, misol uchun 10 ta sotilyapti, 5 ta sotilyapti, nima bo'pti, bitta ikkita deb bir xil yoshlar o'z qiziquvchanligi bittasi maslahat qildi, "Men o'zimni yaxshiroq his qilgandek bo'ldim" deb xato fikrga boradi. Bu fikr xatoligi shundaki, negaki u his qilishi tuyg'usi miyadan o'zgarish boshlandi. Aniq aytishimki, tramadol bu juda kuchli sintetik narkotik turkumiga kiradi. Buni natijasida inson faqatgina giyohvandlik moddasiga o'rganib, giyohvandlik kasaliga kirib qoladi. Tramadol should be used cautiously in kidney. Tramadol tibbiyotda shifo uchun qo'llanilar edi, lekin undan boshqa maqsadda foydalanish avj olib ketdi. Uning o'rnini bosadigan boshqa vositalar bugungi kunda mavjud. Shifokor sifatida yaxshisi uni umuman iste'mol qilmaslikni maslahat berar edim. Xalqaro Health Magazine jurnalida yozilishicha, 2013 yilda AQSh shifokorlari tramadoldan aziyat chekkan bemorlarni davolash maqsadida 45 milliondan ortiq tavsiya va retseptlar ishlab chiqishgan. Shunga qaramasdan, aynan o'sha yilda bemorlarning soni 2 barobar oshgan. Mamlakatimizga mazkur dori vositalarini olib kirib, uning savdosi bilan shug'ullanayotganlar ham uchrab turibdi. Olib borilgan tezkor tadbirlar davomida 1988 yilda Jizzax shahrida tug'ilgan Anvar ismli shaxsga tegishli bo'lgan mashinadan 100 ta konvolyutada tramadol dori vositasi borligi aniqlandi. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, tramadollar 1980 yilda Olmaliq shahrida tug'ilgan Umidaga tegishli ekanligi oydinlashdi. Bir qarashda Anvarning bu ishlarga aloqasi yo'qdek, aslida esa mumaygina pul evaziga uning avtomobili Umidaning xizmatida bo'lgan. Anvar uning qing'ir ishlaridan xabardor edi. Yo'q, birek marta kelgandim ma'lum. Birek marta kelganda o'zim ichimga deb 7 ta olib ketdi, 6 ta, 5 ta, 3 ta mashina qildim. Men ular ko'p sotmayman, kelaman. 20 pochka, 25 pochka sotaman, shu kashaga pul ishlayman, bo'ldi, ketaman. Tahlil qiladigan bo'lsak, bu dori vositalarining qo'shtirnoq ichidagi uddabron savdogarlari ayollar ekanligini ko'rishimiz mumkin. Ona sifatida jarga yetaklovchi bu zahri xotilni o'z farzandiga ular ravo ko'rishgan bo'lisharmidi? Dilafruz bir qizning onasi. Olib borilgan tadbir davomida uning oldidan 6 ta konvolyutada tramadol topildi. Tramadolda tramadol sotayotgan joyimda ushlab yo'qab kelishdi. Soat 9 dan chiqaman, 12 birgacha tugatib 60 tani uyga ketaman. 2018 yil 20-dekabr taxminan soat 19:00 da Minor metro bekati oldida muqaddam sudlangan Kucherov 2 ta konvolyutada tramadol sotayotgan vaqtida ichki ishlar xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Bu kabi tabletkalarni sotayotganlar ham, uni iste'mol qilayotganlar ham aslida begona emas. Kimningdir qo'shnisi, kimningdir akasi, kimningdir singlisi. Biz esa ko'rib ko'rmaslikka olamiz. Menga nima qabilida ish qilamiz? Aslida shu ishimiz to'g'rimi? Albatta yo'q. Har birimiz mahallamizda, shahrimizda sodir bo'layotgan har qanday jarayonga befarq bo'lmasak, yurtimiz tinchligiga o'z hissamizni qo'shgan bo'lardik.